Assalomu alaykum, chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana xunajin so'ragan akalarimizga bitta toza shved xunajinchamiz keldi. Qiziqadigan akalarimiz bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi Bo'ston. Mana shved xunajinchamizni ko'ringlar. Shvedmas ekan, boshqa ekan degan obunachilarimizni bemalol ko'rsatib, boshqa qila olasizlar. Mana toza shved oq tumshoq. Yeb ichishlari hamma garantiyasi bor. Bo'ylari biri 6, biri 5 chiqyapti. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5 million 200 ming so'm ozgina kami, yo'l kirasi dastlabkasi Arg'amsi vodiy bo'ylab besplatni. Uylarga yetib olishman 5 million 200 ming so'm. Qiziqadiganlar bo'lsa tez aloqaga chiqa olamiz.